Qarshi mashina bozoridan Largus so'raganlar uchun 2013 yilda ishlab chiqarilgan Largus bilan davom etamiz. Langlarni aymaysizlar. 2001 yilda ishlab chiqarilgan Damas, Qarshi mashina bozoridan Damas so'raganlar uchun bitta Damas ham ko'rsatib o'taylik. Mashinaning holati. Biz Qarshi mashina bozoridan Cobalt so'raganlar uchun ko'ringlarchi. Marhamat. Bizda mana shunday diskalarda. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilar, Sardorbek o'zbek YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ajoyib videorolik o'tkazmasdan ko'ringlar. 12 sentyabr Qarshi mashina bozoridan hozirgina chiqdik. Qarshi mashina bozoridan aralash videorolik Nexia 1, Nexia 2, Cobalt, Damas so'raganlar uchun maxsus videorolik o'tkazmasdan ko'ringlar. Aralash mashina narxlari. Yoqadi, layklarni ayamaysizlar. Yonimda mana Alibaba o'z kanal admini birgalikda ajoyib syomka ishlari bo'ladi. Barcha Sardorbek o'zbek kanali obunachilari video yoqsa albatta like va kommentariya bilan qo'llab-quvvatlashga o'tamiz. Biz kanalga ham o'tib mehmon qo'yishlaringiz mumkin do'stlar. YouTube'dan Alibaba o'z deb qidirsangiz chiqadi. Ajoyib videoroliklar joylanmoqda. Xullas, bugungi videorolik uchun bitta like arziydi. Like'larni gumillatinglar, biz esa boshladik. Qani ketdik do'stlar. Bo'ldi, tushunali aka. Kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sog'-savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlarimiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urologik jihatdan aka shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka. Hamda erkak va ayol maza qilib dam olish imkoniyatimiz bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hozirroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. 12 sentyabr sanamiz Qarshi mashina bozoridan Cobalt so'raganlar uchun ko'ringlarchi. Marhamat. Bizda mana shunday diskalarda. Motor qismlari, konteyneri bor, gidravlikasi bor, lyuks ekan, metan gazi bor. Motorlarda bir sum ish yo'q, xarajatlar yo'q. Panellari knopkada, sidelarning holati avtomat korobkada ekan, audio sistemalari ko'rib turibsiz. Hammasi yaxshi, orqa tomonlari. Bunda probeg qanchaga? 95 000 km probeg. Mana Cobalt. Lekin juda ham tiniq, chiqib turibdi mashina. Metanli holati, tag qismlari. Mana do'stlar, ko'ringlar. Cobalt so'raganlar uchun Qarshi mashina bozoridan. Bratska pozitsiya topdi. Hozir egasidan ma'lumotlarini olamiz. Buni kraska joylari aka. Kraskalari. Qayerdan bera olasiz? Qayerdan chiqsa kerak. Ikkita kirilar seva kapot tushdi yo'q. Şey o'tdi. Almashgan joylar yo'q, shuni ham. Faqat sepilgan o'ziga. Buni narxi qancha so'raymiz aka endi? 90 dollar. 90 million so'm kami bor endi. Qancha soyga sotmasiz aka, sotilmagan narxi buni. Otaylik. Sotilmagan narxi jamal aka. Sotilmagan narxi bo'ldi menga buni. Buni yo'q. Hali so'rashmadi-ya. Variant qilib beramiz buni ham, Qarshi shahrimizga kelishib o'ramiz. Hammasiga o'ynab o'ramiz. Telefon raqamimiz yana 90 90 li 609 67 67. Hurmatli obunachilar, marhamat, Cobalt so'raganlar uchun tiniq turibdi mashina. Umuman xarajati yo'q, 4-chi pakalarning metani bor, 4-ta bolani yangi, 1 so'm xarajat qilmaysiz, olib hayda olasiz. Xullas, ko'ringlar. 2009 Nexia 2, ko'ringlarchi birgalikda. Tinig'idan yaxshi turibdi mashina, tistenasi. Balonning holatlari, xo'p, 1.6 donasi ekan, lyuks gidravlik konsoli bor, metani bor. Stavlar, metan nechtalik aka? 80 tali. 80 tali metani bor. Knopkada sizning holati probeg aka.
326 bin ya. 326 bin kilometr. Rabiga. Yon tomondan ko'rinishi Nexia 2-ni. Metan. Taglari. Qancha bo'ladi? Kraska joylari qanday aka? Moshina qayerdagi? Shaharda uni moshinasi qancha so'raymiz narxini? 50 deymiz, savdosi. 50 savdosi bor, ustasiga ko'rsatib ko'rishaveradi-ya. Sotilmagan narxi bo'ldimi aka? Hali so'rashmadi. Variant qilib beramizmi? Naqdga general davernos, generalni oji bor. Telefon raqamingiz aka? 90lik 425 67 55. Bozor demasan aka, charchamang. Do'stlar, marhamat. Ko'ringlar, ma'qul kelsa savdosini qilib sotib oling. Qarshi mashina bozoridan Largus so'raganlar uchun 2013 yilda ishlab chiqarilgan Largus bilan davom etamiz. Langlarni ayamaysizlar. Sakaleski bolalar. Motor haqida ma'lumot beringlar endi buni. Kondisioner gidravlikalari bor? Bor, bor. Xo'p, metani bor. 4-chi motor obyom necha bo'ladi aka bularda? Motor obyom 18 motor obyomda metan bor. Metan 4-chi pakalini metan. 4-chi pakalini metan nechtalik? Metan 100talik. 100talik metani bor. 100 metani bor-da. Ha, bo'ldi. Qancha yuryapsiz polni zapravkada? 300. 100 km yuraveradi. Xo'p, taksi qilaman deganlar uchun juda qulay variant bu. Ishlarni bir ko'rsatib qo'yalik. Assalomu alaykum aka. Probeglar qanchaga aka buni? Ha, 2 kuruk yurgan. 2 kuruk probegda. Boraba. Qotomonlari mazur. Ana aka, orqa tomondan ko'rinishi mashinani. Toza turibdi. Toza. Kraska joylari qanday ekan mashinaning? Kraska yo'q. Kraska joyi yo'q. Bir tomchi ham yo'q. Mashina qayerdagi aka? Kasbunaki. Kasb tomonining mashinasi. Xo'p, bo'ladi. Qancha so'raymiz aka endi buni narxini? 10 ming so'raymiz. 10 mingdan kam bor. Sotilmagan narxi bo'ldimi? Tanish bilish qo'nib qo'shin degan. 8.5 ga yo'q, ha? Bermadi. Variant qilib beramizmi aka? Barterga bor. Barter nimaga? Nexia. Nexia bir bo'lsa, hozir bo'lsa, o'shani ham o'ylab ko'ramiz. Endi ko'rib, kelishib. Nexia bilan Nexia farqi bor. Bunniki deyapti. Mana menga telefon qilaman. Telefon raqamingiz berib yuboring aka. 94 38 48. Hurmatli obunachilar, marhamat ko'ringlar. Largus Kasb tumanining mashinasi. Plus aloqaga chiqasizlar, barterga ham kelishsa bo'ladi. Ko'ringlar, ma'qul kelsa savdosini qilib sotib oling. 2001 yilda ishlab chiqarilgan Damas, qarshi mashina bozoridan Damas so'raganlar uchun bitta Damas ham ko'rsatib o'taylik. Mashinaning holati. Oldi tomondan ko'rinishini ko'rsatib qo'ysak. Marhamat, Damas. Yili arz iskiroq, lekin ham yon bo'lib so'raganlar uchun. Ichki holatlari shunday. Xarajatlardan gapiring aka, mashina nima xarajat qilish kerak avval? Yo'q, motor bo'ldi, korobka yaxshi. Zadnomos yaxshi, 4 baloni yangi. Motor, korobka, zadnomos, balonlar hammasi yangi, haydash kerak ekanda. Gazi metanmi aka? Propan. Propan gazi bor ekan xullas. Xo'p, dokumentlarda generalni beramizmi? Beramiz, beramiz. Mashina qayerda ekan? Dehqonobod. Dehqonobod mashinasi. Do'stlar, ko'raverasizlar, Damasni hamyon bo'lib arzonroqdan so'raganlar uchun buni narxini ayting endi, kelishtirib. 32 deyapsiz, kelishtirib beramiz. 32 dan endi kam bor, kelishtirib sotiladi. Xo'p, telefon raqamingizni qaytarib yuboringlar. 99 570 20 87. 99 570 20 87. Do'stlar, ko'ringlar. Holati xullas o'rta hol desa ham bo'ladi, lekin olib buni ishlatish kerak ekan bu Damasni. Hamyon bo'lib Damas qidirganlar uchun eski, lekin haqiqatdan. Xullas nomerlarni oldik. Kelib ko'rib savdoni sotib olishlar yo'qmi? Marhamat. 2021 Cobalt so'raganlar uchun marhamat, yurgani ham juda ham kam, 10 mingdan oshiqroq yurgan deyilyapti. Yangi Cobalt xullas. Mashina benzinda, gaz ko'rmagan ekan. Xo'p, balonlarni holatiga ko'rib baho beramiz. Motor qismi. Xo'p, kondisioner, gidravlika, hamma sharoitlari bor. Mashina lekin benzinda, yangi xullas.
salon kısmı. Görüp durursunuz. 17000 kilometre probeg ko'rsatmoqda. İçler hamasi zo'r. Salon kısmı xullas gap bo'lishi mumkin. Yangi mashina xullas. Hozir turmushni nima bo'lamiz aka? Ushbu Marhamat. Orqa va juda ham bag'ash keng holatda. Kanar qancha ekan? Ev akamız iyi geldi. Ev kızıl meykede. Arka tamam mı? Kim iyi girmem var? 17 mi girmem var? Hadi. Kraska stozda hazır iyi geldi. Narhlarını sorab otamız. Narhlarını sorayımız? 10.200 demiş. 10.200 kemen var. Maşına uzun yenge iken variant ilacı bu bunda. Kar çağırı uzun yakı biramız. Arsan uzun. Bol telefon rakamı zeyne 90 olmuş etti, olmuş etti. Maylaki sağ olas, bozarız versin. Hürmetli abunacılar, Koreliler yenge kabul sonra gelir. Tınlık durdu. Ekranda nömerler. Nabattaki Nexia 1'imiz 99 iken yeli. Koreliler 10 tamamen korunuşlu bir gelişti. Başka cöylerini korunmak etmemiz. Balon halatları maşinanı. Motor kısmıda motor sonu sıram bölüyor iken ameşin istan gidiravlikası bor 5 kanseler fakat yine metanı bor korktur musunuz? Bana bu cöylerini etibar bulan korsatıp koyamız korup baka verasılar Lüks oyunlar knopkada bir geçek olar bor Polik bugün Nexia 2 tablo audio sistemi bor içleri yakşı. Probeg qancha ekan aka? Yurgan. Yurgan anaqa salon qilib, Nexia 2 qo'yilgan. Ko'rding, Nexia 2 tablo qo'yilgan. Nexia 1 orqa tomondan ko'rinishlar. Aglar. Zapaskasi joyida. Kraska joylari qanday aka? 100% bo'lmagan, har xil joyida bo'lganda. Mayda-chuyda detallarda bor. Shunda ham detallar almashgan joylar bormi, raqib? Bo'lgan, almashgan joyi yo'q. Almashgan joyi yo'q. Serioz modellar yo'q, shuyagi butun mashinani. Mashina qayerda aka? Dehqonobod. Dehqonobod mashinasi. Xo'p, qancha so'rayapmiz narxini? 46 deyapmiz. 46 endi kami bor aka. Kami bor. Sotilmagan narxi bo'ldimi? Tanish bilish yo'q, bozor so'rab. Bozor 42 so'rayapmiz. 42 ga yo'q a? Variant qilib beramizmi aka buni? Yo'q, variant yo'q. 50% puli bor odamga bir oy kutib tura olasizmi? Kelishsa bo'ladi unisini. General Davernovskiy iloji bor aka. Telefon raqamingiz aka? 99lik. 339. 1606. 1606. Hurmatli obunachilar, marhamat ko'ringlar, 50% pul bor odamga qolgan pulini qilib berishga bir oy ajzanasi bilan. Marhamat do'stlar, ko'ringlar.